O'zing olibtachilik qilding. Mana tog'da sovuqligini ko'rdingmi? Qaltirashingni qara, sovuq ekanmi? Tog'a to'g'ri aytgan ekansiz. Ana odamni qarang. Tog'da odami bo'lsa ham qalin kiyim olibdi. U tog'da odamlari ko'ngli och odamlar bo'ladi-da. Ey tog'a! Choy ichamiz. Ko'p bo'lsa nima deysan? O'zing ikkita dona shashligimiz bor. Kim emas? Tilim uchida chaqirdim-ku. Hop, mayli. Xatga bayli. Tilimga bayling degin tilimga. Men qatdan bilay, likkilab kelib olishini. Qo'limni yuboraman gigiyenaga. Soya qilaylik. Xush kelibsiz mehmon. Mana sizning nasibingiz. Mengachi tog'a? Sen yeb to'yding endi, ukam. Juda shun bo'pti mana. Siz uchun qildik-da tog'a. Rahmat shunchalik odam kelishinglar bolagan. Juda qo'ndim sizdan. Mo, jiyani jemerlarmi yo chimqurroqmi? Bu kishim yeb to'ydilar. Avvalo rahmat yigitlar. Uka, siz shu ikkitasini yeb qo'ying. Ko'ngil uchun aytganlaringni bildim. Ana Bahromjon bitta go'sht berib yuborgan, xarajat berib yuborgan. Shularni olib keldim. Rahmat. Hech qachon tilda juda keling, o'tiring demanglar. Bo'lsa vijdonan, yurakdan chiqarib mehmon qilinglar. Ko'p yigitlar men nariga o'lgan bo'lsam kerak. Tinchlik oling bersin. Ana Bahrom sher o'zi ham kelyapti. Mehmonlar, qanday bo'lyapsizlar? Nonlar ham qolib ketgan ekan. Manzaralar qalay ekan, yoqdimi? Bahromjon juda ham manzarasiga gap yo'q, zo'r joylar ekan. Hozir biz Qirg'izistonda Abshirotada biz dengiz sathidan 3800 metr balandlikda videoda obungacha yomon suvqatib ketdim. Zo'r joylar ekan, ustoz. Abshirotani ham eng cho'qqisi, eng yuqori joyga chiqdik. Tog'da tepasida biz. Xudo xolasa pastda nomerlarini qoldirib qo'yapmiz. Ismlari Sharobiddin aka ekan, joyda egasi. Manzaraga o'ta gap yo'q aka. Do'stlar, qadrdonlar, hammalarni kelishlarini tavsiya qilamiz. Bakka kelib ketishlari uchun transportlar hamma mahsulotlar qilib berishlariga, bularda joylari juda zo'r ekan. Yoqdi bizga. Quvasoy postdan chegaradan o'tiladi, o'zlari kutib olishar ekan, mashinaga yuklab olib kelishadi. O'zingizni shaxsiy mashinada kelarmisiz? Postdan o'tishni men aytay minutini 15 minutda likka o'tib ketarmiz. Juda ham oson. Farg'onadan necha kilometr? Mana shu taxminan 70-75 kilometr ekan. Bemalol hammalarni kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.